Assalomu alaykum, obunachilar. Mana sizlarga 6 bosh bo'zani zo'ridan topib qo'ydik. Otabek ukamiz o'zlarini mollardan, xudo xolasa, yeb ichishlari, sog'liqlari zo'r ekan. Mana endi buni ma'lumotlarni Otabek ukamiz o'zlaridan bilib, narx-navolarni tanishtirib beramiz. Otabek, qani obunachilaringizga mana o'zingizni ilitlaringizni gapirib bericha. Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadrli bilan qadrli obunachilarimiz, chorvador aka ukalarimiz, mana akalar 6 bosh qirg'iz gibrid bo'zalarimiz kelgan sizlarga. Hozir bir boshdan hammasini tanishtirib o'taman, gavda boshlar bilan. Ko'rishinglar mumkin, yaqinroq qilib videoni ko'rsatib berish va Qani? oyoqlari ham hammasi joyida, Ana bir ingichka ko'rsatib. tuyoqlardan emas, bir boshdan ko'rsatib o'tishingiz mumkin mana bo'zagimiz. Mana orqa boshlari ham xudo xohlasa joyida. Boqadigan akalarimizga bir joyda yaxshi aka, oltitasini bir gavda boshlari mana ko'rishingiz mumkin mana. Biri 10 plus kelishaveradi mana. Ko'rinib turibdi. Biri 10 plus Biri o'taveradi. 10 ta, biri 15 chiqyapti o'zi. Mana ko'rishinglar mumkin mana keyingisini ham mana. Mana xudo xohlasa mana bunisini ham ko'rsatishingiz mumkin. Mana orqa boshlarini qarang aka bo'zani. Mana oyoqlari ham ingichka oyoq emas, mana oyoq tuyoqlarini ham ko'rsatib o'taymi kallalari Tumshug'lari bilan. ham oq tumshuq ekan mana. Mana buni ham gavda boshlari mana. Mana bu ham 1.10 plus kelishaveradi. 1.15 chiqyapti o'zi. 1.10 plus kelishaversin mana. Mana 1.10 o'zi mana shu yerda turibdi. Navbatdagisi ham zo'r buqa ekan, orqa boshlari keng, bellari ham keng ekan. Mana orqa boshlarini mana. Buni ham tumshug'i oq ekan ha. Oq tumshuq. Oq quloq, oq tumshuq. Gaddallari ham o'ziga yarashgan, orqa boshlari ham bir xilda tip-tekis o'zagimiz. Bellari ham yo'g'on ekan. Gavda boshlari bu. 1.10 kelishaverar ekan buni mana. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Tibet baroda bo'zagimiz mana keyingisi. Ya buni ham tumshug'i oq tumshuq, oq quloq ekan. O'zi mana shu to'rtta malingiz oq tumshuq, oq quloq ekan-da. Mana. Buni gavda boshlari mana. Beli ham uzun ekan mana shu buqani obunachilar. Biri 10 plusga ketaveradi bunisi ham. Va biri 15 shunaqa chiqyapti-yu. Hammasi yana biri 10 plusga ketaveradi bo'zalarimiz. Oyoqlarini ham ko'rsatib o'ting, oyoqlari ham ingichka tuyoq emas, oyoqlari ham baquvvat istagan tuyoq hammasi. Va bo'zalar. bellari ham uzun ekan. Va keyingisi Endi mana. bitta qorasi bor ekan-da. Ha, bitta qorasi bor mana. Mana bitta qorasidan boqaman deganlarga mana bitta qorasi ham bor ekan. Ko'rsatib o'taylik. Buni ham oyoq qo'llari yaxshi ekan. Joyida yemoq ichmoqlari. Shaqi ham, shoxlari ham kichkina ekan mana. Buni ham bellari yo'g'on. Yaddalli, orqa boshlari ham xudo xohlasa joyida bo'zab. Buni ham o'lchab Oyoqlari ber. ham baquvvat bu. O'lchab Biri ber. 15. Biri 15, biri 10 plus kelishaveradi hammasini. Endi bu narxlarni aytib qo'ying Otabek. Ma yagonani ham bitta ilib o'ting, bu yagonani ham bitta. Orqa boshlarini qarang, mana bo'zagimizni. O'pla. Toza qirg'iz bo'zagimiz mana. Buqa rosa O'ynab turgan bo'zamiz. Yemlashga tayyor ekanda bunisi ham ha. Oyoqlari ham rosa baquvvat mana. Biri 10 plus bu ham mana ko'rishinglar mumkin. Biri 10 plusga ketaveradi. Qani o'lchangchi? Mana. O bu pashta yuzi biri 10, biri 15, biri 16 ekan buni ham bu. Xudo xohlasa bu bo'zalarimizni yemoq ichmog'iga tenjini sog' sharasga ham garantiya beraman aka. Hech kim Nima qilgansiz? Emlab bo'lganmisiz? Emlashlarni qilganman aka. Sharadan chiqqani ham bu ichida. Sharasga ham garantiya beraman bo'zalarni. Bir hafta yemoq ichmog'iga. Dastavkalarni qilib beraman xudo xohlasa. Qayergacha dastavkasi? Aka, vodiy bo'ylab dastavkasi bu. Aloqa Bepul. chiqishaveradi. Vodiy bo'ylab bepulda. Bo'ylab dastavkasi manda. Narxini tanishtiraychi endi buni bir boshda Otabek. Mana bitta mana o'limiz, mana hamki orqa boshlari. Orqasi ham o'ta to'rbucha narsa ekan bu. Oq tumshuq, oq quloq ekan bu. Mana oyoqlarini ko'ring. Oyoqlari ham yaxshi xudo xohlasa. Narxini ayting Otabek. 16,5 million so'm kami bor. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman, xayri bor, kami bor, aloqa chiqishsa bo'ldi. Chorva Otabekdanmiz deyishsa bo'ldi, kami bor. Dastavka vodiy bo'ylab. Ikkinchisini ayting, u Va ikkinchisi Jonivor. mana shved baroda, mana orqa boshlarini ko'rsatib o'tay buni mana. Orqasi Qarang buni ham buqani. o'ta to'rbucha narsa ekan. 16 million so'm xayri bor buni. Yo'q a? 16 million so'm xayri bor. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Kanal obunachilarimga kelishtirib beraman. Oyoq qo'llari ham jonivor yaxshi ekan. Oq tumshuq, oq quloq. Bo'lisi baquvvatroq ekan a. Iti ham bor, mana orqa boshlari ham jaydi, xudo Janivor. Xohlasa mana. O'zi- O'zi ham garantiyasi bor bu. Yem bersa ham o'zi pashti ko'taradigan buqalar ekan bular o'zi. Buni narxini qancha deysiz? 17 million so'm xayri bu. 17 million so'm. 17 million so'm xayri bu bo'jagimizga. Bo'lisicha bu yosh ko'chatga nima deysiz bu ko'chatiga? Bunga 17,5 million berishsin xayri bu. O'tib beraman. 17,5 million so'm. Bu qoraga nima deysiz? Bu qora pamperaga. Bunga ham 17,5 berishsin o'tib beraman bunga ham. Bunga ham. 17,5 berishsin bunga ham. Ha. Endi mana shu bitta targ'illi mana shu yakka qilib bitta chiqasizchi mana shu o'ta boshqacha narsa ekan. Orqa boshlarni qarang, obunachilar. Lak bosmasalar ham bostiradigan mol ekanda bu o'zi ham. Orqa boshlari ham yemlashga Yechi bir yechi mana shu buqangizda. Yurishini ham o'ynab Qarang, ha. turgan bu. Yashi ham yosh ekan omili. Yashiga to'lmagan bo'zalarim Murod desa ham, ha, ko'ring, bo'zani qarang. O'ynab turibdi, galda boshlari ham, ha, kenjani so'q, garantiyasi bor. Doktor Ah. doktorlar bilan ko'rib olishaveradi bo'zalarni. Yo'llaydan. Targ'il boqaman degan akalarimizga mana. Oh. Kalla boshlari ham. Sog'lom ha, xudo xohlasa Sog'lom, aka, Otabek. Garantiyasi bor, doktorlar bilan ko'rib olishaveradi bo'zani. Bo'ldi. Tekshirib olishaveradi ikkita doktorlar bilan. Bu molga lak bosmasa na bo'lmadi obunachilar. Orqasini qarang ha. Mana jonivor. Mana o'ta boqadigan buqalar ekan. Mana. Oldilardan ham ko'z tutpaya bir Kallalarni ham Otabek. bir ko'z tutib o'tay bo'zalarimizni. Xudo xohlasa yaxshi bo'zalar hammasi. Garantiyasi bor, hammasini garantiyasi bor. Aloqa chiqsa bo'ldi bo'zagimizga. Mana tumshuqlari obunachilar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi, kalla boshlari ham polvon shu shaqi katta bo'zalar emas. Oq tumshuq, oq quloq. O'ta mana yelkalari, bellarini qarang ha. Jonivorlar, oq tumshuqlar nima deyapti bular obunachilar? Aka bunida Chorva Otabekdan chiqdim deyishsa, Chorva Otabekdan chiqdim deyishsa, 6 tasini bir joyga olamiz deyishsa, 17 milliondan o'tib beraman. Hammasi katta kichik ichida. Katta kichigi 17 milliondan xayri bor o'tib beraman. Vodiy bo'ylab dastlab kelsa ham bor aka. Yo'q ha. 17 milliondan xayri bor, 6 tasini bir joyga olaman. Uka, men seni Instagramda, YouTube'dan ko'raman aka. Qiziqdim mollaringga deyishsa, 17 milliondan xayri bor o'tib beraman. Elina obunachilar bir joyga ilib boqsa ham maza qiladigan bo'zalar ekan. Mana Otabekning o'zlari obunachilar mana lak bosib bina mana shu bolani o'ziga bitta. Akalar, video manzur kelgan bo'lsa, bittada like, podpiska emansizlar. Bundan-da go'zal gollarni olib kelishga harakat qilaman sizlarga. Garantiyasi necha kunga Otabek bularni? Garantiyasi bir hafta aka bo'zalarimizga. Sharagasiga ham garantiya. Bir hafta sharasiga yo yemovchi aka meni bo'ynimda bo'zalar aka. Narxini kelishtirib chiroyli qilib kami bor ha bularni aytilgandan. 7 milliondan xayri bor bir joyga ilishsa. Dastavka qilib bering omili. Dastavkasi bor ichida dastavkasi.